2012 akalar, Hyundai Sonata ham bor mana. 2020 ham bor akalar, xohlasalaring. 21 ham bor mana. Karnival. Toshkent Motors'ta juda katta yangi. Bundan tashqari Toshkent Motors'ta mikroavtobuslardan Jack Sanray 21 o'rindiqli zavodskoy gaz va benzinlik, Jack Vitor 13 o'rindiqli benzinlik, Jack M-Tor 11 o'rindiqli va Jack M3 Plus 9 o'rindiqli benzin mikroavtobuslarimiz ham kirib kelgan. Batafsil ma'lumot olish uchun quyidagi raqamlarimizga bog'laning. Bundan tashqari salonda elektromobillarimiz ham mavjud, ularda ham katta skidkalar ketmoqda. Undan tashqari akalar, mana bu yerda ko'rasizlar, Gurzovoy texnikalar, spes texnikalar so'raganlarga 8 metr 11, xolos 18 tonnali bo'lgan FAF, Chakman, Hova, Hova Vishka, dubl kabinali hamma texnikalar kirib keladi. 2020 yilda ishlab chiqarilgan. Bu ham 2020 akalar. Bu ham zavodskoy propan. 2020 mana, Starex. Bu propanmi zavodskoy? 2014 yılda ishlab chiqarilgan hurmatli obunachilar, K5 ishqbozlariga mana. Barchaga assalomu alaykum hurmatli obunachilar, Kia Carnival ishqbozlariga hamda Hyundai Starex ishqbozlariga mana shu qismni bemalol ko'rsalaring bo'ladi, mana orqamda Koreyadan kelgan polni boyovoy mashinalar hammasi. Pulingizga yarasha, xohlasangiz bank orqali, xohlasangiz barter orqali, xullas kelishida qolgan mashinalar. Puliga yarasha videoda ko'ramiz, like bosib kanalga obuna bo'lsalaring, hamma ma'lumotlarni iloji boricha berib o'tib ketishga harakat qildim. Undan tashqari ham benzinga ham o'z avtomatik elektromobil, ya'ni to'pga ham yuradigan avtomobillar ham bor, Hyundai'lar bor. Ya'ni buni zaryadga qo'ymaysiz, o'zini-o'zi zaryad qilib ham yuraveradi. Shunaqalari ham bor. Shuncha videoni oxirigacha ko'rib, like bosib tursalaring, shunaqa videodan ko'proq so'ragan insonlar bo'lsa, ko'paytiring like'ni, bundan ham zo'r joylarga borib, sizlarga arzonroqlardan ko'rsatish harakatida bo'laman. Hammaga omad akalar. Prostata kasalligi halovatingizni yo'qotdimi? Yangilik bormi deb sizni savollarga ko'p tashlashyaptimi? Shirin hayot uchun bola kulgusi yetishmayaptimi? Turli xildagi davolanishlar, tabiblarga borishdan charchadingizmi? Turli xil dori vositalari samara bermayaptimi? Stop. Prostamix mahsuloti hayotingizni umuman o'zgartirib yuboradi. 2014 yilda ishlab chiqarilgan hurmatli obunachilar, K5 ishqbozlariga mana tayyor K5 bor. Kraskalar toza aka buni. Kraskalar toza mana. Ulkulari bor, turuv balonlari yangi. Salon mana ichkarilari. Avtomat, hamma yo'q bor akalar. Ishqboz akalarimiz bo'lsa, aloqaga chiqurasizlar mana. Mana holati. Ochishmi? Ochilam. O, ichkarisi. Orqalari mana. Kuja polni. Poligacha qilib qo'yilgan. Sidina qiziydi orqalari. Oldi qiziydi endi. Yurgani qancha buni? 191 ming yurgan avtomat. Ana xullas akalar. Qancha narx aka? Narxi 23 ming dollardan tushib beriladi. Xudo xolasa kelishtirib beriladi mana. Hop, qancha qilishdi aka buni? Sorab-sorab ketilyapti. Lekin hali narxi bugun yo'q. Bo'ldi. Telefon nomer? 97lik 590 Necha? 10 11 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasiz mana akalar. Bular yangi bo'lsa kerak, menimcha Hyundai Starex'dan boshlab o'raveramiz. Birinchisiga. Hyundai Starex. Ha, yilini so'rab olamiz, keyin qolgan ma'lumotlarni berib o'tamiz. Nechinchi yil bo'lsa urga aka? 2020 mana Starex. Bu propanmi, zavodskoy? Zavodskoy propanli akalar mana. Xo'p. Starex'imizni ichkarilari mana elektrisli airbag, multirol, avtomat korobka. Sidinalari qiziydi, monitorlari bor, video registrator zavodskoy. Mana hamma yo'q bor akalar. Airbaglari bor. Koreyadan kelgandan beri turibdi akalar. Nimasi yo'q. Hech qanaqa bu yerda ishlamagan mashinalar bular. Qanaqachinchi? Orqalar. Zavodskoy polilari. Ichkarilari. Motorni ham ochib ko'rsatdimmi? Ha, iye, atnab ochib qo'ydim-ku. Ha, motorni ochib qo'ydim atnab. Motor propan zavodskoy aka. Assalomu alaykum. Tuzimisiz? Nechtali bo'ladi propan aka? 80 tali, 204 yuradi. 204. Qancha yuradi bunda?
Propan. 650 euro yaptı. Bir de pony bike bile. Bir de tolukamızda 650 euro da. Evet. Oldu. 650 kilometre yürüyor gene kilo. Bir de toldurulgen de. Yürgen 172 mi? Yürgen 172 mi? Yürgen minivan bular hakeler. Haması minivan yani BMW olan B kategoriye bilen minse buladı ha. Ucuz ölçü seken. Ben çekeyim bu arabanın eken. Bana orkası. Lekin mana bu sidini oxiri geçeyim keladi akalar. Shunisi ham bor. Mana bu zadni kamera ham bor mana bu tarafta. Xullas Starex ishqozlariga. Koreyadan kelgancha turibdi. Yangi kraska toza, ha? Aybi yo'q, rasxoti yo'q mashina. Narxi qancha buni? Bo'ldi, topildi. 31 ming dollar ekan akalar. Mana buni qaranglar. Endi puli bor odam olsa, mazaq minadi. Rossiyaga qatnayman degan insonlar bo'lsa ham, любой ishga haydavorasizlar akalar. Zavodskoy propan. Nalichnida turtin naqd pulga kelib, bemalol savdosini qilsangiz bo'ladi. Telefon nomerimiz 99lik 997 6860. Raqami chiqib turadi. Buning yili necha? Buning yili 20. Bu ham 20? Bu ham 2020 akalar. Bu ham zavodskoy propan. Yurgan qancha buni? Yurgan nariga qancha ekan aytdilar? Bu 125 ming. Bu 125 ming? Bo'ldi bu. 125 ming yurgan airbaglar bor, avtomat korobka, multirol, albatta signallari qiziydi mana qo'shimchasiga. Sotmaydi ekan xolos ekanda, ha? Ha, bitta. Avdu quyuq ekan xolos. Qolgan hamma funksiyalar bor. Sidini aylanmaydimi, aylanadimi? Aylanadi. Sidinasi aylanadi. Qarama-qarshi bo'ladi bir-biriga. Mana. Endi odamlar chiqib ko'rib, minib ko'rgan buni. Balolar yangi. Rasxot yo'q. Kraska toza bunda ham. Keling, orqasini ochib yuborasiz bunda ham. Tonirovkalar zavodskoy ya bu. Ha, zavodskoy tonirovkada. Orqalar. Bu ham xuddi o'shanday. Zadan kamera, minivan, propan tagidami? Ha, ha, tagida. Zapaske bor. Propan u nariqa joylashgan ekan, u pastga. Zavodskoy. 600 euro rabbim ola. 650 euro ekan bemol. Sidini aylanadi bemol, bar qarama qarshi bo'ladi. Mana Starex'imiz akalar. Bak oy qulflar sistemasi ham bor ekan, ya'ni bak oydirib rubka qilib o'rasakanlar ekan. Qanday demoqchisizlar? Mana bak oyda ichkaridan turibmi, yopib qo'ysalaring bo'ladi. Diske, sega diske. Bu ham zavodskoy propan. Qani? Chiqarlar. Koreyadan kelgancha turibdi bu ham, ha? Tanlab olish imkoniyatingiz bor, albatta. Nechta pul bu? Bu ham 31. Bu ham 31 ming. Kami bor. Qayerda izlayman? Zavodskoy propan-ku. Mana zavodskoy propan. 31 ming dollar kami bor. To'g'rimi? Cheriz bank bo'ladimi? Mashina bo'lsa barter ham bo'ladi, ha? Bo'ladi. Mashinaga barter, bank. Xullas kelishasizlar. Telefon nomer bunga 99lik 997 6860 raqamiga chiqib o'rasizlar mana akalar. Zavodskoy propanlar, Hyundai Starex. Xo'p, Kia Carnival so'ragan kelamizga nechchi bu? 2020 yilda ishlab chiqarilgan Kia Carnival. Oldi sensorlarigacha bor ekan mana. 18. Xo'p. Mana bunaqalari bor ekan. Flash sistemasi ochish. Xullas 177 ming yurgan. Aerobaklar bor, avtomat korobka, sidini ham istadi, ham sovutadi akalar mana. Orqa lyuki ham bor, oldi lyuki ham bor akalar. Ruligacha qiziydi ekan avtomobilimizda. Ruligacha. Bunday qilamiz o'z avtomatiga. Eshiklari o'zi ochiladi mana. Qizdinalari aylanadi-a? Qiziydi-a sidinalari? Sovurgan. Ham soviydi, ham qiziydi, ya'ni u yoqdan ko'rsalaring bo'ladi. Bu ikki sidina ham qiziydi ham, soviydi ham. Lyuklari ikkita. Ikkita lyuki bor.
Avtomatik. O'zi qulplaydi. Orqasini ochinchi buni. Bu qanaqa yoqilib bunda? Salarka. Salarka bu, ha? Salarka holatida mana. Oxiringi qator bormi bunda? Hozir tayda. Ha, xullas bor. Mana keldim to'g'ri, ko'tarilar. Mana sidinasi bor. Yo'q, eng oxiringi qatori ham bor, ya'ni. Baga ali. Bolalar uchun. Qasib olindi undagi ko'cha. Ha, bo'ldi. Eng oxiringi qatori ham bor ekan bunda ham. Salarkada nechta rasovka bu? 6 6 ta? 6 7 ta? 2.5 turbo. 2.5 turbo. Turbo mu bu? 2.5 turbo. Ha. Bu ya? Bunu. Ko'rasizlar. Oldida ham nimasi bor? Luki. Orqada ham bor mana. Ochiladimi bular? Ikkalasi ham ochiladi. Ha, ikkalasi ham ochiladi. Bo'l. Motorni ko'rayapsizmi? Bu odam tash. Kia. Karnival mı? Karnival. Salar aka mı bu? Salar aka holatda. Trapan tushadimi bunga? Yo'q. Almashtirish kerakmi? Qancha bu narxi? Narxi. Bundan qancha? 29 ming dollar. 2020. 29 ming dollar kami bor. Kelishilaveradi, mashinasi bo'lsa parterga ham, hammasi bo'yicha gaplashilaveradi. Telefon qilinaveradi. 90likmi, 99lik? 99lik. Hop. 997 68 60 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Akalar bitta narsa, bu O'zbekistonda yurmagan hali. Bemalol. Endi keldi Rostomoshka bo'lib chiqdi. Alimiz hali bo'lgan yo'q. Rostomoshka bo'lib chiqdi. Mana bu nima Hyundai? 20 mi? Kasper. 20 shekilli. Hyundai Kasper. 20 Hyundai Kasper. Elektromobilmi? Yo, benzin. Benzinmi bu? Benzin. Benzin ekan akalar. 1 turbo ekan akalar. 4732 km yuzga. Ham sovutadi, ham istadi, mana ko'raverasizlar. Elektromobilga o'xshab ketadi. Elektromobilga o'xshab ketamiga? Ha? Spark plug'ini ochlaganda eshigiga. Mana akalar, xohlasalaring buni ham ko'rishlaring mumkin. Elektriski bu ham, diskalar saka diska, Kasper. Ana orqadan ko'rinishlari. Kak mekka bitta propan tushadi, xolasiz. Yoki metan qo'ysangiz ham bo'ladimi? Yo'lini qilinadi-da, to'g'rimi? Zardan kamerasi bor. Endi demoqchiman-da. Yoping. Turboku bu, ha? Hozir metan ham propan ham qo'yish varianti turboga. Mana. Holat akalar. Hamma yo'q bor akalar. Kamchilik yo'q. Aka bu benzinmi? Benzin turbo. Zo'ru, ha, qani, yopatni ko'raychi motorni. Chiroy ham dahshat ekan. Chiroy ham dahshat ekan. Mana nima bu? Ha, havo. Turboda havosi kiradi. Ha, qancha so'rayapsiz buni? 17 ming. 17 ming? Kami bu? Kami bu. Kelishilaveradi, telefon qilishaveradi, ha? Telefon nomer ayting. 99 lik. 997 6860. Bu nima chiroqmi bu? Prostata. Ha, avrinkalar shu tarafdan ham yonadi. Ha. Kamera bormi unda? Mali aqizdan qolgan mashina. Ha, ha. Bo'ldi. Yana bitta Carnival akalar mana, xohlasalaring. Buni yili necha? 21 ham bor mana, Carnival. Ham benzin yuradi, ham propan yuradi. 208 ming yurgan. O, qinmas qanaqa buni ochib kutib otguchi. Qani ochinchi? Ha? 36 ming. Ot kuchi. Nechta ot kuchi bu? Nechilik? 2 mi? 2 yarim avion mi? Pakelini ekan-da. Propani. Koreyada bo'lgan propan. Ha, bu yoqda bo'lgan, ha. Koreyski propan qo'llangan ekan, ya'ni Koreyada bo'lgan deyapti. Bu zavodskoy, ha? Propani. Yo'q. Qo'yilganmi? Kulishda supi.
Bemalol. Mana akalar. Xalasagacha bor hattoki. 209 ming yurgan avtomat korobka. Monitor deysizlar, xullas hamma yo'g'i bor. Mazza qilmasizlar. Bu ham elektriski. Mana sidenalari. Buni sotmaydi ekan orqasi. Sidi xolos, ha? Sidrasi sidi ekan xolos. Mana. O, orqada sidela bo'lar. Mana. Karnival ekanlar, zadni kamera, polni palasa yonadi. Bunda ham xuddi o'shanday, mana oxirida sidinasi bo'ladi. Mana bu nima ekan bu? Bu nima bu? Nima bo'ladi? Nima sidina bor-a? Bu yoqda, bu yoqda sidina. Olib qo'yilgan-a buni. Mana eng oxirgi qatori ham bor ekanlar mana. Karnival. Orqa sensorlari endi aytmasak bo'ladi. Hamma yo'q. Bu ham fullmi? Yo'q. Mana shu yerda tinalgan joy bor ekan-da. 209 ming yurgan. Kia Karnival ekanlar mana. Zavodskoy propan, ham metan, tepasida monitori bor, ya'ni bemalol. Muzika, klip, kino ko'rib ketsangiz ham bo'ladi. Bu narx qancha? 36 ming dollar. Bu narx kami bor. 36 ming dollar 2021 akalar. Eng fulimi bu aka? Yo, bundan ham fuli bor. O'rta pozitsiya. O'rta pozitsiya, ha? Buni yili 2020 ham bor akalar, xohlasalaring. 168 ming kilometr yurgan. 168 ming yurgan. Yurgani. Mana diskalar o'ziniki, ha? Tumanki 360 mi bu gradis? Kamera sensorlar. Faqat baktaroni bor xolos, ha? Ha, balonlari zimli balonlar, yangi. Zimli balonlar qo'yilgan. 168 ming yurgan. Mana sovutadi, isitadi, xullas hamma funksiyalar bor. Video registrator deysizlar. Mana. Mashina injiq. Bu ham elektriski avtomatik o'zi ochiladi. Bitta poli qilib olasizlar bo'ldi. Orqa sidinalari buni ham qiziydi ekan. Mana bu yerda ko'rsatib qo'ygan, orqa sidinalar polni qiziydi ekanlar. Faqat luki yo'q xolos, ha? Nima deysiz? Pardalar. Pardalar zavodskoy. Tonirovka ya? Qani pardasi? Ko'rmadim-ku men. Elektronika ekan, orqa ochilishlari ham mana. O'zi avtomatik ochilyapti. Pardalar. Ha. Ko'rdim, ko'rdim. Qaytasidan ko'tarma. Eng oxirgi qatori bor. Bu sidinalar ham ko'tariladi. Ya biz tepadan ko'tarishimiz kerak, o'shaning uchun. Mana eng oxirgi qatori ham bor ekanlar. Ful ekanda bu, ha? Ful ekanda bu, ha? Ha. Luki bo'lsa ful bo'ladi, ha? Lekin elektrika ekan, polni, ha? Ha. Lekin u oldindagisi yo'qdi menga. Bu narx qancha endi buni narx? 26 dan o'tib beramiz. 26 dan o'tib beramiz, kami bor. Bozor necha pul qildi aka bu? Hozir ko'rib-ko'rib ketishyapti. Aha. Bular bu yerda yurganmi aka? Yo'q, endi keldi, hammasi endi keldi. Hammasi endi keldi, ha? 26 dan tushib berasiz. Bank qila olamizmi? Qilalar, hammasiga qilamiz. Hammasiga bank bor. Barterigachi. Devo mashina bo'lsa, barterga ham kelishaveramiz. Telefon nomer 99lik. 997. 6860 raqamiga chiqishaveradi mana. Azobonachilar, aloqaga chiqib bemalol kelishib olsalaring bo'ladi. 2012 akalar, Hyundai Sonata ham bor mana. Kamaga bu yerda. Buni ham ko'rishlaringiz mumkin mana. Tom qismlarini ham ko'ringlar. Polni panorama tom ochiladi. Bu ham bu yoqdan kelganmi? Ha, sizdanmi bu? Bittami? 20 ming so'm. Ha. Mana sovutadi ham akalar, isitadi ham. Avtomat polni orqalargacha nima ekan? Ha.
Mana. 2012 ekan akalar. Ko'sha, sizdan sizda. Polni orqasigacha. İkitadan nimasi bor? Luki bor. Qancha bu narxi? 20000 dollardan tushib beriladi, kami bor. Buni ham kelishtirib beramiz. Series Bank, undan tashqari barterga variant kelishib olinadi. Telefon nomer 97. 97lik 590 590 10 11 raqamiga chiqishaveradi. Bo'laveradi.